Assalamu alaikum, yana bir marta kanalimga xush kelibsizlar. Bu videoda nimalar bor? Asosan uyda ishlatiladigan narsalar bor. Mana bunaqa svetomuzikali choynigimizni o'zi qaynatadigan, ya'ni tefal desam noto'g'ri bo'ladi, bu yerda ketil deyiladi, ketil. Mana bu zakazim, egasi bor. Strech kesadigan mana bu yerda pichog'i anaqali, nima deydi? Temirli, ya'ni anaqa emas, plastmasda emas. Strech kesadigan teyi anaqa vakuumli. Qo'ygan joyiga yopishadi. Strech bilan hammasi Toshkentda nalichi bo'ladi. Zelen idishlarimizni o'ynatadigan sochig'imizni nechidan bir sotamiz, ko'pchilik biladi. Katushka yig'adigan apparat, mana bunaqa izmelchitel, to'rtta pichoqli, mana bunaqa. Mana ko'rsanglar bo'ladi nimalarni maydalashini. Mosh, kofe, grechka, nohat kecha maydalab tashlayveradi. Qo'rqmasdan mana bunaqa samovardan ham jo'natyapman. Bu ham zakaz. Menimcha bu bitta odamni kiydi. Adashmayotgan bo'lsam hozir unutgan bo'lishim mumkin. Bularni ham bemalol butun viloyatlarga jo'natib berishimiz mumkin. Ikkala cho'michlari, sabzavot pichoqlari tirtiqli. Juda ham oson sabzavotlarni artosinglar bo'ladi. Mana bu narsalar kapsulalar, asvejitel. Polchkalarga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Tamam, xush keldi. Polchkalarga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Shkafdan zo'r ketib turadi. Buni har xillari bor, rang-barang. Tamam. Keyin bu dazmol qiladigan ya'ni dazmolga kiydiriladigan nima deyiladi? G'ilof. Har gal shuni esimdan chiqib qoladi. Kiyimlarni kuydirib qo'ymaysizlar. Buni yordamida o'zini maxsus ichida temirlari bor taqiladigan. Agar temirlarini yo'qotib qo'ysanglar, ip bilan, jilet bilan, ya'ni qo'shnoqlar bilan bog'lab qo'ysanglar bo'ladi. Keyin Zaynab Nursevna endi shuni ko'rsatyapti. Tashakkur ederiz qizim. Tamam. Shunlarni ko'rsatib o'kim. Bu kapsulalar xolodilnikka qo'yiladigan kapsula, xolodilnik kilitlanganda mamasini ochib qo'yib qo'yasiz. Yo'q, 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 achma, achma, achma. Bu sadece ko'rsatmak için. Men bakıyorum. Xolodilnikning ichidagi yomon narsalarni hidini oladi. Mana bu yerda baklava kesadigan pichoq ham bor. Diqqat et, bu pichoq oldu uchun. Nafaqat baklava, polniy qassobli ishlatsanglar ham bo'ladi. Juda ham og'ir. Bilmadim, 800 gram kesa kerak. Lekin chotki ishlangan pichoq ekan. Men uyimda pichoq ham yo'qmi qoldi buni ko'rganimdan keyin. Qo'ysanglar bo'ladi. Aynan bu çok keskin. Çok keskin görüyorsun, değil mi? Aynen, bence de çok keskin. Juda ham kachetnisdan oldim. Qanishning narxi ham farqi bo'ladi. Xayr, o'ynaman. No, o'shanga stoit bu pichoqlar. Baklava kesish uchun. Undan tashqari go'sht maydalashda ham Adnan bey juda sevib ishlatadilar. Go'sht sabzavotlari, ayniqsa sabzi to'raganda ham zo'r bo'lsa kerak bu pichoq. Undan tashqari baklava patnisi bor. Hozir ko'rsataman. Mana mana bu baklava pishiradigan patnisimiz. Kattagina, kengina, nafaqat baklava, biskvitlar ham pishirsanglar bo'ladi, tegiga qanishni narsa solgan holda, qalingina va og'irgina. Qachisini patnislar jo'natyapman. Bularning hammasini viloyatlarga dastavka qilsa bo'ladi. Pochta orqali deb qilib beradi, xolasanglar. Ekranda telefonlar yozilgan, o'sha ekrandagi telefonlarga yozib, Telegram orqali aloqaga chiqib murojaat qilishingiz mumkin. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshilikda ko'rishingiz, Allohga omonat bo'linglar.